Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana hafta kuni payshanba, 12-iyun. Mana Iskandar oshnamizni mini qo'y fermalariga kelganmiz mana. 14 bosh, ha, oshna? 14 bosh. Quloqlari butun. Quloqlari butun variantidan toza hisori. Mana mo'jizali ranglar ham bor mana. Olani mana chiroylilari mana. Qo'yni go'zallari kelgan mana, go'zallar. Tashlan deysizmi, qum qora hisori deysizmi? Mana bunga ishqim ketdimi mana. Juda go'zal mana. Narxlari nechi pul oshna buni narxlari? Narxlari 3 million so'mdan bir joyga 14 bosh. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Telefon qilsangiz ish bitadi. Nomerlarni pastga nomerlarni qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. 24 soat qo'y bo'ladi.